ha muhammad, muhammad sollallohu alayhi vasallam arab bo'lganlar ha qur'on ochiq oydin arab tilida tushdi islom ham arablar bilan arab yarim orolida boshlandi ha din arabchaligi va uning sohibi shariati arab ekanligida tortishuv yo'q lekin xulofoiroshidinlardan keyin insoniy ilmlarga asos solganlar arablarmi islom madaniyati ilmlariga asos solganlar arablarmi islom ular bilan tarqagan fathlarni amalga oshirganlar arablarmi bu yerdagi savol o'ta nozikdir islom faqat arablar bilangina tarqalib yuksaldimi islom taraqqiyotida arablarning roli eng kattasi bo'lganmi eshiting va ko'ring ibn sino katta olim va sariq kasalligi meningit sabablari va buyrak toshi simptomlarini to'g'ri vasif qilganlarning birinchisi ibn sino tabib va fors arab tillarida ijod qilgan faylasuf bo'lgan asli o'zbekistondan tibbiyot va falsafada yozgan kitoblari soni ikki yuzta abbos ibn firnos transportir kabi muhandislik uskunalari va nozik ilmiy uskunalarni yasash bilan mashhur bo'lgan quyosh yulduz va sayyoralarni kuzatadigan usturlobga o'xshash uskuna yasagan ibn firnos parvoz qilish haqida fikr yuritgan birinchi insondir xolis insonlar uni birinchi kosmonavt deb qarashadi abbos ibn firnos ispaniyalik barbar bo'lgan ibn battuta mashhur sayyoh va musulmon sayyohlarining amiri barbar qabilalardan bo'lgan va Marokashdagi tanjada tug'ilgan farobiy mohir tabib hikmat ilmini mukammal o'rgangan musulmon faylasuflarning eng mashhuri farobiy turkiston mintaqasiga qarashli o'tror shahridandir farobiy arab bo'lmagan u turkiy edi shuningdek hadis kitoblarining egalari arab bo'lishmagan buxoriyning yurti buxoro va u o'zbekistonda buxoriy turkiy arab bo'lmagan imom muslim erondagi Nishapur shahridan imom muslim fors bo'lgan abu Dovud sunan sohibi afg'onistondan nasoiy hadis to'plami sohibi turkmaniston poytaxti ashxobodning janubi g'arbidagi niso shahridan imom termiziy o'zbekistonning termiz shahridan imom termiziy turkiy bo'lgan imom ibn moja eron shaharlarining biri qazvindan ibn moja fors bo'lgan sibavayhi til olimlarining mutlaq eng mashhuri fors bo'lgan abu bakr roziy insoniyat tanigan eng ulug' tabiblardan biri fors bo'lgan salohiddin ayubiy masjidul aqso va baytul maqdisni ozod qilgan haloskor kurt bo'lgan insoniyatning sayyidi muhammad sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari ro'yobga chiqishi uchun musulmonlar 8 asr kutgan qustantiniya bashoratda shunday deyiladi qustantiniya albatta fath etilajak uning amiri naqadar yaxshi amir ushbu qo'shin naqadar yaxshi qo'shin bu mehmet Fatih ikkinchi edi va u turk bo'lgan sayfiddin qutuz nomi bilan mashhur bo'lgan mahmud ibn muhammad ibn xorazmiy mo'g'ullarni yengan hal qiluvchi aynijolud jangining sarkardasi asli mamluk xorazmlik bo'lgan Tariq ibn ziyod Andalus fotiha asli arab bo'lmagan jazoirdagi hamshalada tug'ilgan barbarlarning nafsa qabilasidan gibraltar nomi unga nisbat beriladigan Tariq ibn ziyod barbar bo'lgan ibn xoldun aytadi islom ummatining ichida ilmni tashiganlarning aksari ajamlardan ekanligi g'aroyib haqiqatdir arablar na shar'iy ilmlarni va na aqliy ilmlarni tashimadilar illo juda nodir holatlar mustasnodir agarchi ularning orasida nasabi arab bo'lganlar bo'lsa ham u tilida tarbiyasida va ustozlarida ajam bo'lgan. din arabcha uning sohibi arab bo'lishiga qaramay shunday bo'lgan ibn xoldunning gapi tugadi ey qavmim ey arablar eshitinglar va tushunib eslab qolinglar islom sizlar bilan ekildi va boshlandi forslardan barbarlardan turklardan va o'zbekistondan tarqaldi va gullab yashnadi alloh taolo bizni islom va qur'on bilan aziz qilgan qavmmiz u ikkovi bilan ildamlaymiz u ikkovsiz xor bo'lib yo'q bo'lib ketamiz shubhasiz ishoninglar Allohim yetkazdimmi allohim o'zing guvoh bo'l